الولاء والبراء. كريم منزل وقل قال Agar biror kishi kofirlarni do'st tutsa-yu va shu bilan birga o'zi haqida men musulmonman deb da'vo qilsa, bilaveringki u 200namachilikka botib ketgan odamdir. Alloh taolo bunday munofiqlarga dunyoda ham, oxiratda ham haqorat, xorlik va pastkashlik bilan to'la shakldagi xush xabar berdi. Munofiqlarga xush xabar berib qo'ying. Kimlar ular? Ularning sifatlari, tavsiflari qanday? Munofiqlarga ular uchun alamli azob borligidan xush xabar berib qo'ying. Bu munofiqlar mu'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutadilar. Ular bu bilan yordam va himoyani kofirlar huzuridan istashmoqdami? Kofirning o'zida izzat bo'lmasa, u boshqalarga izzat berishi mumkinmi? Yo'q, Alloh haq. Aksincha bu dunyoda ham, oxiratda ham kofirning holati xorlik, alamli azob, pastkashlik va sharmandalikdir. Shunday bo'lsa-da ular hanuzgacha kofirlardan izzat topamiz deb o'ylayaptimi? Holbuki bor izzat, kuch-qudrat yagona Allohning o'ziga xosdir. Chinakam kuch-qudrat, hurmat va ulug'lik faqat ulug' va buyuk Alloh taolodan keladi.